Termiz Davlat Universiteti, Tabiiy Fanlar Fakülteti, Botanika kafedrası dotsenti Abdumurod Sattorovning ikinci kurs biyologiya ta'lim yo'nalishi talabalariga mikrobiologiya va virusologiya fanidan mikrobiologiya fanining paydo bo'lishi va rivojlanishi haqidagi birinchi video darsimizni boshlaymiz. Demak, mavzumiz mikrobiologiya fanining paydo bo'lishi va rivojlanishi haqida bo'ladi. Hurmatli talabalar, har bitta fan paydo bo'lishida, rivojlanishida o'zining obyekti va predmetiga ega bo'ladi. Ushbu mavzuni quyidagi reja asosida olib boramiz. Mikrobiologiya fanining predmeti va vazifalari, ikkinchi mikrobiologiya fanining rivojlanish tarixi haqida, uchinchisi esa mikrobiologiya fanining boshqa fanlar bilan qanday bog'liqligi, ular o'rtasida qanaqa bog'liqlik bor va qanday rivojlanib kelganligi haqida bugun sizlar bilan fikrlashamiz. Mikrobiologiya so'zining lug'aviy ma'nosiga e'tibor qiladigan bo'lsak, bu so'z grekcha so'z bo'lib, mikros mayda, bios hayot va logos fan demakdir. Demak, mikrobiologiya ko'zga ko'rinmas kichkina organizmlarning hayotini o'rganadigan fan hisoblanadi. Mikrobiologiya juda mayda, oddiy ko'z bilan ko'rinmaydigan, faqatgina optik asboblar yordamida yoki elektron mikroskoplar vositasidagina ko'rinadigan mikroorganizmlarning e'tibor qiling morfologiyasini, sitologiyasini, sistematikasini, fiziologiyasini va boshqa xususiyatlarini o'rganadigan fan hisoblanadi. Mikroorganizmlar olami juda ham g'oyatda boy va turli tumandir. Yer sharida birinchi bo'lib hayotning eng katta birlamchi nishonasi bu mikroorganizmlar hisoblanadi. Bularga bakteriyalar, aktinomisetlar, siyanobakteriyalar misol bo'lishi mumkin. Boshqa tirik organizmlardan farq qilib, bularning barchasini prokaryotaya olamiga kiritamiz. Mikrobiologiyani o'rganish doirasiga ba'zi eukaryotlar ham kiradi. Masalan, mitsilla hosil qiladigan mikroskopik zamburug'lar. Ularning ko'p qismini xaltali zamburug'larga kiruvchi bir hujayrali achitqi zamburug'lari tashkil qiladi. Hozirgi kunda yaxshi bilasizlarki, zamburug'lar alohida fan shug'ullanadi va u mikologiya fani deb ataladi. Mikrobiologiya fani paydo bo'lib rivojlanib to shu kunga qadar kelguniga qadar biz e'tibor qilib qaraydigan bo'lsak, u bir qancha tarmoqlardan iborat ekan. Masalan, umumiy mikrobiologiya, tibbiyot mikrobiologiyasi, qishloq xo'jalik mikrobiologiyasi, veterinariya mikrobiologiyasi, sanoat mikrobiologiyasi, suv mikrobiologiyasi hamda hozirgi kunda keng rivojlanib borayotgan kosmik mikrobiologiya hisoblanadi. Hurmatli talabalar, e'tibor qilib qarasalaringiz, mikroorganizmlar kashf qilinmasdan avval ham inson o'zining xo'jalik faoliyatida mikroorganizmlardan foydalanib kelganlar. Masalan, qatiq, vino tayyorlashda, non pishirishda bu jarayonlardan keng foydalangan. Odamzod bundan tashqari turli kasalliklar bilan to'qnash kelgan. Juda katta pandemiyalarni o'tkazgan. Muqaddas kitoblarda ham bu haqda aytib o'tilgan. Ya'ni kasallik oqibatida o'lganlarni yoqib yuborishni, yuvinishni va tozalikka rioya qilish haqida qimmatli tavsiyalar berganlar. Qadim zamonlardanoq shifokorlar va tabiatshunoslar ko'pgina yuqumli kasalliklarning kelib chiqish sababini izlay boshlaganlar. 15. asrgacha kasallikning sababi havodagi qaysidir bir miyazmalar bo'lsa kerak deb hisoblashgan. Keyinchalik italiyalik vrach Fracastro bir individdan ikkinchi individga o'tadigan kontagiylar, ya'ni qaysidir bir aloqalar orqali o'tadi degan. Bu jarayonda, bu bahsga bizi zamondoshimiz, bobomiz Abu Ali ibn Sino hazratlari juda chiroyli
Ma'lumot berdilar va aytdilarki, kasallikning sababchisi tirik mavjudotlar. Ular suv va havo orqali insondan insonga, insondan hayvonga yoki bir organizmdan ikkinchi organizmga o'tadi deb aytdilar. Mikroorganizm haqidagi ma'lumotlar ko'proq to'plangandan keyin, fan asta-sekin rivojlana boshlagandan keyin, mikroskopiya rivojlangandan keyin bu fan haqida turli tuman chiroyli fan haqidagi ma'lumotlar to'plana boshlandi. Va umuman olganda fanning rivojlanishini 3ta davrga bo'lib o'rganamiz. Shundan birinchisi morfologiya davri hisoblanadi. Buni gollandiyalik olim Antoni van Leeuwenhoek boshlab bergan edi. Leeuwenhoek o'zi yasagan mikroskopdan o'sha paytdagi mavjud bo'lgan barcha birikmalarni o'rganib chiqdi. O'zini atrofidagi hamma narsani o'rgandi va ularning ichida ko'zga ko'rinmas qaysidir bir tirik organizm borligini aniqladi va ularni hatto rasmlargacha chizib berdi va o'zi ko'rgan mavjudotlarga tirik hayvonchalar, ya'ni animakula deb nom bergan edilar. Ikkinchidan, bu fanning rivojlanishi natijasida rivojlanishi avvalo mikroskop bilan bog'liq. Sababi mikroskopsiz bironta mikroorganizmni o'rganib bo'lmaydi. Ayniqsa, asrimizda 18-asrga kelganda 30-40 yillarda Rossiyada Ivan Belyayev va Ivan Kulibinlar tomonidan kashf etilgan, yaratilgan mikroskop bu fanning rivojlanishiga anchagina hissa qo'shdi. Hurmatli talabalar, mikrobiologiya fanining rivojlanishidagi ikkinchi davr bu fiziologiya davri hisoblanadi va bu fiziologiya davrini buyuk fransuz olimi Louis Pasteur boshlab berdilar. U birinchi bo'lib ko'pgina bizg'ich jarayonlarini, ya'ni spirtli, sut kislotali, sirka kislotali bizg'ichni mohiyatini tushuntirib berdi. Louis Pasteur bundan tashqari turli xil kasalliklarning sababchilarini, uni keltirib chiqaruvchi manbani aniqladi. Kuydirgi, quturish, saramas, pasterilyoz, gazli gangrena, vino va pivoning buzilishini o'rgandi va ularga qarshi kurash choralarini aniqlab berdi. U birinchi bo'lib yer yuzida anaerob bakteriyalarni aniqladi. Ya'ni tirik organizmlar orasida anaerob hayot kechirish mumkin ekanligini ham aniqlab berdilar. Bundan tashqari mikrobiologiya laboratoriyasi amaliyotiga sterillash, sterilizatsiya va pasterlash, pasterizatsiya degan usullarni kiritdiki, bu esa fanning rivojlanishiga juda katta turtki bo'ldi. Hurmatli talabalar, bu fanning rivojlanishidagi 3-chi davr bu mikrobiologiya fanining biokimyoviy yo'nalishi yoki rivojlanishidagi biokimiya davri deb ataladi. Bu vaqtga kelib, mikroorganizmlardagi nafas olish jarayoni, bizg'ich jarayonlarining ximizmi aniqlandi. Kostichev, Butkevich, Shapishnikov, Irusalimskiy degan olimlarning xizmati juda katta bo'ldi. So'ngra chirindi moddalar, toproq strukturasini hosil bo'lishi, toproq unumdorligi degan terminlar paydo bo'la boshladi va bu toproqning hosil bo'lishida toproq mikroorganizmlarining roli juda katta ekanligi aniqlandi. Bu sohada o'zbek olimlarining ham juda katta ishlari mavjuddir. Masalan, professor Ismoil Jumaniyozov, biologiya fanlari doktori professor Qahramon Davronov, Mirza Rahimovich Rahimov, Abdurasul Vahobov kabi olimlar, Muattar Asqarova, Umidopa, akademik Mavloniy, hurmatli akademigimiz Asqar G'aniyevich Xolmurodov mikrobiologiya fanining rivojlanishida, ayniqsa O'zbekiston Respublikasida rivojlanishida juda katta hissa qo'shdilar va biz
erinmasdan, charchamasdan bularning siz bilan bizga qoldirgan katta katta imkoniyatlarini, katta bilimlarini kitoblardan, ilmiy adabiyotlardan o'qib, amaliyotda foydalanib, biz mikrobiologiya haqidagi fanga, bilimga ega bo'lishlaringizni istab qolaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.